Men Mahkuma Shokirova Hilola Bahodir qizi. 1999 yil 21 fevralda Toshkent shahrida tug'ilganman. Millatim o'zbek. Ma'lumotim o'rta maxsus. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan aybdor deb topilib, 4 yil 6 oy umumiy tartibda ozodlikdan mahrum etilganman. Men Razoqova Iqboloy Nuriddin qizi, 2003-yilda Navoiy shahrida tug'ilganman. Hozirda Toshkent shahar Yunusobod tumanidagi 70-sonli maktabning 10-sinfida tahsil olaman va bundan tashqari Westminster universitetining kursida tahsil olaman. Bizga yaxshi yoki yomon hayot berilmagan. Bizga hayot berilgan. Uni yaxshi yoki yomon qilish esa o'zimizga bog'liq. Men bolaligim yomon xotiralar bilan eslayman. Uyda oyim bilan dadam spirtli ichimliklarga berilib, ko'p ichib urushishardi. Bir-birligim bilan urushib, alamligini bizdan olib, bizdan urushardi. 14 yoshimda shu ichkilik orqasidan urushuv deb oyim bilan dadam ajrashib ketishdi. Oyim kichkina ekan, men ketdik, katta ukam adam bilan qoldi. Mening 11 yoshgacha bo'lgan bolaligim Navoiy shahrida o'tgan. Bog'chaga chiqqanman va hamma bolalar qatori do'stlarim bilan o'rtoqlashib, ular bilan birgalikda o'z bolalik davrimni surganman. Bog'cha ta'limini tugatganimdan so'ng 2010-yilda Navoiy shahar Qiziltepa tumanidagi 5-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 1-sinfiga qabul qilinganman. Men 1-sinfdan 4-sinfgacha bo'lgan ilk boshlang'ich ta'limni sevimli ustozim va sinf rahbarim Rajabova Rohila qo'llarida olganman. Bu maktabda 4-sinfgacha tahsil olganman. 5-sinf ta'limini esa Buxoro shahar Soktari tumanidagi 63-sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktab-internatida olganman. Spirtli ichimlikning orqasidan oyim o'zining jigarlari bilan aka-ukalarimdan chiqisha olmasdan alohida ichida uy olib chiqib ketdilar. Men kichkina ukamni qarovi o'zimga qolganligi sababli maktabga bormasdan, o'qolmasdan ishlab o'zim kichkina ukamga qarab yurganman. Men kichkinaligimdan hamma fanlarga qiziqqanman, lekin ular orasida ko'proq matematika faniga bo'lgan qiziqishim kuchli bo'lganligi tufayli ota-onam bunga o'z vaqtida e'tibor qaratishgan va matematikaga nisbatan bo'lgan bilimim yana ham oshishi uchun ota-onam meni matematika fanidan bo'lib o'tadigan bilimlar bellashuvi va xalqaro olimpiadalarda 3-sinfligimdan boshlab qatnashtira boshlashgan. Toshkent shahrida ham ta'lim olishimni istashgan va 11 yoshligimdan boshlab Toshkent shahridagi eng kuchli o'qituvchilarda ta'lim ola boshlaganman. Oradan ozgina vaqt o'tib, adam ichkilikni tashab, kichkina ukamni olib ketdilar, men bitta o'zim qoldim. Keyin o'qishni yana davom ettirdim, kollejda o'qidim. Keyin orada kenaylar bilan urushib qolib, chiqisholmay uydan chiqib ketib, bitta o'rtog'imni opachasining uyida yashayurdim. Opachasi tramadol psixotrop dorisini sotarkan. Unga qo'shilib, men ham sotishga chiqdim. O'qishimga, kiyim qilishga, o'zimga pul kerakligi sababli, yurish turishimga, ishlatishga pul kerakligi sababli shu dol sotib kun ko'rib yurdim. Men ilk bora Toshkent shahrida 70-sonli maktabga qadam qo'yganman va u yerda 6-sinfdan boshlab o'z o'qishimni davom ettirganman. Bundan tashqari matematika fanini yanada chuqurroq o'zlashtirib, xalqaro olimpiadalarda ishtirok etishim uchun qo'shimcha darslar kerak bo'lgan va o'sha damlarda menga Sardor aka Bozorboyev, ya'ni matematika fanidan mening qo'shimcha ustozim juda ham katta yordam berganlar. Qachon qanday savol bilan murojaat qilsam yoki qanday olimpiadalarda yordam kerak bo'lsa, o'z yordamlarini ayamasdan har doim menga ko'maklashib kelganlar va qo'shimcha tarzda juda ko'p darslar o'tib, menga matematika fanining sir asrorlarini ketma-ket o'rgatib borganlar. Atrofimdagi ba'zi bir do'stlarim yosh bo'lishlariga qaramasdan ko'proq pul ishlashga qiziqishadi va ular pul ishlashni hamma narsadan ustun deb bilishadi. Menga dadam kichikligimdan pul haqida o'ylash kerak emasligini, agarda inson o'zi o'z vaqtida o'qib bilim olsa, keyinchalik pulning o'zi uni quvib unga kelishini bildirganlar. Bir kuni Timjoz telefon qilib, dori kerakligini aytdi. Hamza metosiga chaqirdi. Unga borib dori olib berganimda ichki ishlar xodimlari meni ushlab ketib, olib borib tergov qilishdi.
Keyin ishimni sudga oshirib, 273-modda 5-chi qismini aybdor deb topilib, 4 yil 6 oyga ozodlikdan mahrum etilib, jazo ijro etish muassasasiga jo'natishdi. Albatta, kichkinaligimda, ya'ni 11 yoshligimda ota-onamsiz bu yerda yashashni boshlaganim men uchun oson bo'lmagan, lekin bunga ham qaramasdan ota-onamning menga bo'lgan ishonchlarini oqlash, ularning yuzlarini yorug' qilish niyatida men o'z qiziqishimni so'ndirmadim va matematika fani ustida juda ham kuchli ishlay boshladim. O'qib izlanishlarim va bilimlarim natijasini 2018-yilda bo'lib o'tgan olimpiadalarda ko'ra boshladim. Ya'ni 2018-yilda Rossiya Federatsiyasi tomonidan o'tkazilgan xalqaro onlayn erudit matematika olimpiadasida 1-o'rinni, ya'ni 6 medalni qo'lga kiritdim. Dadam juda ham xursand bo'lib ketdilar, ya'ni mendan ham ko'p quvondilar va sening yutug'ing mening yutug'im deya o'z ishlariga sig'masdan juda ham quvonib xursandchiliklarini hamma bilan bo'lishdilar. Dadamning o'shandagi katta xursandchiliklari mening ko'z oldimda qoldi va bundan buyog'iga har doim otamni shunday xursand qilish maqsadida yanada ko'proq va kuchliroq o'z ustimda ishlay boshladim. Men doim noqonuniyligini bilmaganman, keyinchalik bildim. Ushalganimdan keyin tushuntirishdi. Noqonuniy dolligini, yomon dolligini tushuntirishdi. Mening shuncha yutuqlarga erishganimning sababi bu bizning oilaviy muhitimizdir. Chunki bizning oilamizda oyim ham, dadam ham o'qimishli insonlardir va ular menga kichkinaligimdan boshlab har doim ilmga qiziqishim kerakligini uqtirishgan. Men xohlardimki, har bir ota-ona mening ota-onamdek o'z farzandlarining o'qishi uchun sharoitlar yaratib berishlarini va ularga kitoblar ko'proq olib berishlarini. Shunda O'zbekistonimizda bilimli va komil insonlar ko'payar edi. Bu yo'lga kirishimga, jinoyat qilishimga sabab meni oilaviy muhit bo'lgan. Ota-onam ichkarligi tufayli menga mehr bermaganligi, yaxshi yomonni o'rgatmaganligi tufayli shu yo'lga kirib ketganman. Men ota-onalardan iltimosim bor, bolalarga mehr berishini, bolalarga ilm o'rgatishini, uyda bolalarni urushmasligini, yaxshi narsalarni o'rgatishini, bolalarni oldi spirtli ichimlikni ichmasligini tavsiya qilaman. Keyin o'zimni tengqurlarimga bilim o'rganishligini, shuni jinoyat yo'liga kirmasligini, pul orqasida emas, bilim orqasidan yugurishligini tavsiya qilaman. Mening o'z tengqurlarimga bo'lgan maslahatlarim: ko'proq bilim oling, har doim o'qish bilan mashg'ul bo'ling, vaqtingizning qadriga yeting, hayotingizga foydasi tegadigan ishlar bilan ko'proq shug'ullaning. Albatta, o'yin kulgu ham o'z yo'liga, lekin sizga o'qishdan va ilm olishdan foyda qoladi. Bu muassasada eng qiynaydigan narsa sog'inch. Uydilarni, yaqinlarni sog'inch qiynaydi. Men eng avvalo odam yuzini yerga qaratganimga, keyin yurtboshimizdan, yurtimizdan, hammadan kechirim so'ramoqchiman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Chiqib endi boshqa jinoyat ish qilmayman. Otamning menga bo'lgan ishonchlarini oqlash maqsadida yana ham ko'proq o'z ustimda ishlayman. Menga bo'lgan barcha ishonchlarini va mendan kutayotgan umidlarini oqlash maqsadida men o'z ustimda yanada ko'proq ishlayman va hali juda ham ko'p yutuqlarga erishaman. Qamoqxonaga kelib, yaxshi yomon odamlarni ajratishni o'rgandim. Jinoyat qilmaslik kerakligini tushunib yetdim. Yaxshi yo'lga yurish kerakligini tushundim. Mening kelajakdagi orzularim juda ham katta va ular ustida hozirdan ishlamoqdaman. Men barcha o'zbek bolalarini matematika fanini qulay o'rganishlari uchun o'z hissamni qo'shish maqsadida o'zimning onlayn matematika maktabimni ochdim va hozirda o'zim o'rgangan bilimlarimni barcha o'quvchilar bilan bo'lishmoqdaman. Kelajakdagi niyatlarim, orzularim jazo muddatini o'tab chiqqanimdan keyin tikuvchilik sohasini mukammal o'rganib, o'qib kelajakda yaxshi odamga turmushga chiqib, farzandli bo'lib, farzandlarimni yurtga kerakli odam qilib tarbiya qilish niyatlarim bor.